Boshlig'im gaplashib olsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum opajon. Yaxshimisiz? Bugun ishdan keyin boraman. Men ham sog'inib ketdim opajon. Mayli. Sog' bo'ling. Yaxshimisan singlim? Kuyov yaxshilarmi? Nimadan siqilasan singlim? Akang bor-ku. O'zim hal qilaman hammasini. Siqilma. Xo'p. Kim? Aka. Yaxshimisan singlim? Yaxshimisiz aka? Sani yo'qlagani keldim. Xush kelibsiz. Kiring aka ichkariga.